dono qiz bilan boy bir bor ekan bir yo'q ekan o'tgan zamonda bir chol bilan o'n ikki yoshlik qizi yolg'iz yashar ekan ularning bisotida bitta tuya bitta ot va bitta eshak bor ekan chol o'rmondan o'tin terib kelib ularni sotib tirikchilik qilar ekan qiz esa uy ishi bilan band bo'lar ekan chol odatdagidek tuyaga o'tin yuklab bozorga boribdi uning yoniga semiz bir boy kelibdi o'tinni necha puldan sotyapsiz deb so'rabdi chol uch tangadan deb javob beribdi boy senga o'n tanga beraman shartim shuki o'tinni uyga olib borib berasan debdi chol behad xursand bo'lib boyni uyigacha olib borib berishga rozi bo'libdi chol boynikiga ge borgach o'tinni ag'darib pulni olib endi ketmoqchi bo'lib turgan ekan boy tuyani ham bog'la deb baqiribdi chol hayron bo'lib ha tuya meniki-ku!" desa boy men o'tinni tuya bilan birga sotib olganman bo'lmasa sen ahmoqqa o'n tanga berarmidim deb o'dag'aylabdi shundan keyin ular tortishib qolibdilar ish qozigacha boribdi qozi sen o'tinni boricha sotdingmi deb so'rabdi chol ha deb javob beribdi ha unday bo'lsa tuya ham boyniki o'tinni shu turishicha sotish kerak emas edi debdi qozi axir axir ah, tuyaning o'zi uch yuz tanga turadiku deb qolaveribdi chol shunday qilib chol noiloj tuyani boynikida qoldirib ketibdi boshqa kuni chol o'tinlarni otiga yuklab bozorga olib chiqibdi yana o'sha boy kelib o'tinning narxini so'rabdi chol uch tanga deb aytsa boy shundayligicha uyga olib bersang 10 tanga beraman debdi o'tgan voqea yodidan chiqib ketgan cho yana rozi bo'libdi boynikiga borgach boy men oti bilan baho qilganman deb turib olibdi chol otni ham tashlab ketishga majbur bo'libdi chol xafa bo'lib o'z uyiga qaytibdi va bo'lgan voqealarni qiziga aytib beribdi keyingi kuni chol eshakka o'tin yuklab bozorga ketayotsa qizi to'xtatibdi va ota menga ruxsat bersangiz o'tinlarni men olib borib sotsam debdi chol rozi bo'libdi audio nuqta uz internet magazini bolalar va kattalar uchun kitoblar taqdim etadi o'zbek tilida tohir va zuhra o'zbek xalq ertaklari bir bor ekan bir yo'q ekan o'tgan zamonda bir podshoh bor ekan uning farzandi yo'q ekan kunlardan bir kun o'ylab xafa bo'lib o'tirsa o'ng qo'l vaziri so'rabdi e, podshohi olam nega xafasiz sharq ertaklari kunlardan bir kun bir sichqoncha tug'ilibdi bu sichqonning boshqalardan farqi shunda ekanki uning bo'ynida oq ok, qashqasi bor ekan abdulla qodiriy o'tgan kunlar kumushbibi uyqudan turib favqulodda bir holga uchraydi bir kechada hammaning tushiga to'y kirib chiqqan to'y uchun yangi ko'rpalar qoplamoqchi bo'ladilar par to'shaklar olmoqchi bo'ladilar kuyov uchun qanday kiyim yarashmog'i ham bahs qilinadir oftob oyim eriga oltin kamar olmoqqa buyuradir tavba umar hayyom turmush tasbehi ruboiylar ul kim u go'zallarga handon lab bermish dard ahliga jigar qonin zab bermish qismatimiz shodlik bo'lmasa ne g'am shodmiz chunki g'amni ming minglab bermish alpomish o'zbek xalq dostoni burungi o'tgan zamonda o'n olti urug' qo'ng'irot elida dobonbiy degan o'tdi dobonbiydan alpinbiy degan o'g'il farzand paydo bo'ldi alpinbiydan tag'in ikki o'g'il paydo bo'ldi katta konining otini boybo'ri qo'ydi kichkinasining otini boysari qo'ydi Русталеда Александр Сергеевич Пушкин Каталяр учун иртаклар. Три девицы под окном пряли поздно вечерком. Кабы бы я была царица, говорит одна девица, то на весь крещенный мир приготовила бы я пир. Иван Андреевич Крыловнин Малум ва но малум По улицам слона водили, как видно на показ. Известно, что слоны в диковинку у нас. Так за слоном толпы зевак ходили. Алишер Хамса. Хайрат Уль те дни, когда победоносный шах – с врагами царства пребывал в боях, но керов верных сотни две всего сопровождали шаха своего. В сражениях каждая его стрела смертельной для противников была. Ганс Христиан Андерсен, я Окна зачастую покрывались ледяными узорами. Но дети нагревали на печке медные монеты и прикладывали их к замерзшим стеклам. Сейчас же оттаивало чудесное кругленькое отверстие, а в него выглядывал веселый ласковый глазок. И это смотрели каждый из своего окна, мальчик и девочка, Кай и Герда. Абдулла Кадри от Кян -Куляш. Был семнадцатый день месяца Далуф, 1264 года Хиджры. Солнце зашло. Со всех сторон неслись призывы муэдзинов к вечернему намазу. Известный в городе Маргелане караван-сарай, ворота которого обращены на юго-восток, был переполнен приезжими. Здесь останавливались обычно купцы из Ташкента, Самарканда, Бухары – Вернувшись после дневных забот под кровь караван сарая, его обитатели занялись приготовлением ужина. Во всех комнатах царило оживление, громкий разговор, хохот, шум такой, что казалось, вот-вот здание поднимется к небесам. В глубине двора находилось помещение понаряднее остальных. Ганс Христиан Андерсен, Бахор Иртаге. Больше всего любила русалочка слушать рассказы о людях, живущих наверху, на земле. Старухе бабушке пришлось рассказать ей все, что она знала о кораблях и городах, о людях и о животных. Зульфия, Юрак Хамиша Юльда, Шерва Достоллар. Как душно в комнате. Я выхожу во двор,

mualliflik huquqlari va ular bilan hamkorlik masalalari bo'yicha audio nuqta uz saytimizda ko'rsatilgan yani, aloqa uchun ma'lumotlar bo'yicha murojaat etish mumkin